assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar bugungi mavzuyimiz o'quvchilar bilish faoliyatini faollashtirishning faol va innovatsion metodlari dars rejasi o'qitish metod metodlarining umumiy tasnifi o'qitishning faol va interfaol metodlari tarifi xususiyatlari muammoli izlanishar izlanish metodlari mantiqiy metodlar mustaqil ishlash metodlari o'quvchilarning faoliyatini rag'batlantirish va asoslash metodlari o'qitishda nazorat va o'z öz o'zini nazorat metodlari o'qitishning faol metodlari metod so'zi umumiy ma'noda muayyan maqsadga erishish usulidir o'qitish metodlari tom ma'noda o'qituvchining bilimlarini o'quvchilar ongiga yetkazish va ayni paytda ularni o'quvchilar tomonidan o'zlashtirilib olish usulidir taniqli olim babanskiy o'qitish metodlarini quyidagi guruhlarga ajratgan birinchi o'qitishning og'zaki metodlari bunga hikoya suhbat ma'ruza kiradi ikkinchi o'qitishning ko'rgazmali metodlari uchinchi o'qitishning amaliy metodlari va to'rtinchi o'qitishning muammoli izlanish metodlari beshinchi o'qitishning mantiqiy metodlari oltinchi mustaqil ishlash metodlari va yettinchi o'qitishda o'quvchilar faoliyatini rag'batlantirish va asoslash metodlari sakkizinchi o'qitishning nazorat va o'z uz o'zini nazorat qilish metodlari metodlarni uchta guruhga bo'lish mumkin ta'lim jarayoniga o'quvchining faolligiga ko'ra metodlar quyidagi uchta guruhga ajratiladi birinchi passiv ikkinchi faol va uchinchi interfaol passiv metod bu o'qituvchi va o'quvchi o'zaro ta'sirining shunday ko'rinishiki bunda o'qituvchi darsning borishini boshqaruvchi va asosiy faoliyat ko'rsatuvchi shaxs o'quvchilar nofaol passiv tinglovchilar va ular o'qituvchi ko'rsatmasiinigina bajaradi passiv metodining sxematik ko'rinishi faol metod o'qituvchi va o'quvchilarning o'zaro hamkorligining shakli bunda o'quvchi passiv tinglovchi emas balki o'qitish o'qituvchi bilan birday faollikka ega passiv metodda o'qituvchi avtoritar faol metodda esa o'qituvchi o'quvchi munosabatlari demokratik ko'rinishda bo'ladi interfaol metod interfaol metodlar faol metodlarning zamonaviy ko'rinishi deb ham qaraladi interfal so'zi inglizcha inter o'zaro akt harakat qilmoq kim bilandir birgalikda harakat qilish hamkorlik qilishni anglatadi interfaol metodlar deganda ta'lim oluvchilarning faollashtiruvchi va mustaqil fikrlashga undovchi ta'lim jarayonining markazida ta'lim oluvchi bo'lgan metodlar tushuniladi l metodlar guruhi o'qitishning ok muammoli izlanishli metodlari o'qitishning ok mantiqiy metodlari mustaqil ishlash metodlari o'quvchilar ok faoliyatini rag'batlantirish va asoslash metodlari nazorat va o'z əz o'zini nazorat qilish metodlari kiradi muammoli izlanish metodlari bu metod muammoli izlanish metodlari dars davomida izchil va maqsadga yo'naltirilgan holda vujudga ke keltirilgan muammoli vaziyatlarni o'quvchilar avval o'zlashtirgan bilim va ko'nikmalarini yangi vaziyatlarda qo'llashi orqali o'quv materialini faol o'zlashtirishga xizmat qiladi bu metodlar guruhi o'quvchilarning aqliy rivojlanishi ijodiy va mustaqil fikr yuritish ko'nikmalarini rivojlantirish muammoli vaziyatlarni tahlil qilish va undan chiqishning eng maqbul yo'lini topishi mo'ljalni to'g'ri olishga zamin tayyorlaydi aqliy hujum mustaqil ishlash metodi bu metodlarga darslik qo'shimcha o'quv adabiyotlari va ko'rgazma vositalari ustida mustaqil ishlash metodlari kiradi mustaqil ishlash metodlarining o'ziga xos xususiyatlaridan biri o'quvchilarning o'quv topshiriqlarini o'qituvchining bevosita boshqaruvsiz bajariladi mustaqil ishlash metodlari tarkibiga quyidagilar kiradi mustaqil ishlash topshiriqlarini berish o'quv faoliyatida mustaqillikni rivojlantirish o'quv mehnati malakalarini tarkib toptirish namunaga muvofiq mustaqil ishlashni tashkil etish ijodiy topshiriqlar berish uslublari kiradi o'qitishda nazorat va o'z uz o'zini nazorat metodlari nazorat ta'lim jarayonining ajralmas qismidir nazoratning muntazamliligi va izchilligi o'quvchilarni faol aqliy mehnat qilishga undaydi ularda mas'uliyat burch diqqat xotira o'z uz o'zini nazorat qilish va baholash ko'nikmalarni rivojlantirishga zamin tayyorlaydi nazorat metodlari guruhlariga quyidagilar kiradi og'zaki va yozma nazorat laboratoriya va amaliy ish yordamida nazorat o'z o'zini nazorat o'zaro nazorat varag'i testlar yordamida nazorat metodlari misol bo'ladi mustahkamlash uchun topshiriqlar quyidagi jadvalda passiv metodlar va faol metodlar orqali demak ikkala metodni umumiy jihatlari va alohida jihatlarini taqqoslashingiz kerak bo'ladi e'tiboringiz uchun rahmat